bismillahi rohmanir rohiym qalbiy ibodatlar bulardan hushu va huzu bu ikkisi Allohdan o'zga uchun qilib bo'lmaydigan qalbi ibodatlardandir Alloh taolo dedi iymon keltirgan kishilar uchun Allohni zikr qilgan va qur'on tilovatini eshitgan paytlarida ko'ngillari yumshash fursati yetmadimi hadid surasi 16 oyat yana alloh taolo dedi odamlardan qo'rqmanglar mendangina qo'rqinglar sizlar men tushirgan narsalar bilan hukm qilishni tark etish evaziga arzimas matoni qabul qilmanglar moyda surasi qirq to'rtinchi oyat ibn manzur aytgan hushu ko'zni yerga qadash uni saqlash tiyish va tovushni pasaytirish huzu tavozeylik va o'zini past tutish ba'zi lug'atshunoslar aytishlaricha hushu bilan huzu bir biriga yaqin ma'nodagi so'zlar faqat huzu badanning o'zida hushu esa badanda va tovushda bo'ladi lison al arab kitobidan hokisonlik va sinoqlik bu ikkisi ham qalbiy ibodatlardan hisoblanadi aziz birodarim shuni biling olloh uchun o'zini xor olish azizlik alloh uchun kamtarlik qilish oliylikdir mo'minning sharafi kechasi o'qigan tahajjud namozida azizligi esa insonlarga muhtojlik his etmasligidadir qo'lingizda bo'lgan narsadan ko'ra Allohning qo'lida bo'lgani siz uchun ishonchliroq bo'lsin Alloh taolo aytgan azizlik Allohga, payg'ambarlarga va mu'minlarga xosdir munofiqun surasi 8 oyat shunday ekan o'zingizni Allohdan boshqasiga xor tutmang undan o'zgaga bosh egmang Tavozi bilan bo'ysunish lisonul arab kitobida ihbot ya'ni rabbiga bo'ysunish ma'nosini unga tavoze bilan bo'ysunish deb tushuntirilgan olloh taolo dedi olloh va rasuliga iymon keltirib solih amallar qilgan va buyurilganu qaytarilgan har bir ishda işte. allohga tavoze bilan bo'ysungan kishilar ana o'shalar jannat ahillaridir ular unda o'lmaydilar va undan hech qachon chiqmaydilar hudd surasi yigirma uchinchi oyat ayet. boshqa oyatda olloh bu imtihonni haq bilan botil o'rtasini ajrata oladigan ilm ahillari qur'oni karim sizga olloh tushirgani haq ekanini bilishlari va shu bilan iymonlari ziyoda bo'lib qalblari unga tavoze bilan bo'yin sunishi uchun qildi haj surasi ellik to'rtinchi oyat yana olloh taolo aytdi ey odamlar sizlarning ilohingiz yagona iloh ya'ni ollohdir uning va payg'ambarining buyruqlariga bo'ysuninglar ey payg'ambar robbilarga tavoze bilan bo'yinsunuvchi zotlarga dunyo va oxirat yaxshiliklaridan xushxabar bering haj surasi o'ttiz to'rtinchi oyat muhabbat alloh taolo aytadi odamlardan bir guruhi ollohdan o'zgalarni iloh budsanam va do'st tutib ularni ollohga teng ko'rishadi va ollohdan o'zga hech kimga loyiq bo'lmaydigan muhabbat ta'zim va itoatni ularga qilishadi Mu'minlarning Allohga bo'lgan muhabbati esa kuchliroqdir baqara surasi 165 oyat Ibn kasir rahimahulloh bu oyat tafsirida aytadi alloh taolo mushriklarning bu dunyodagi va oxirat diyoridagi holatlarini zikr qilmoqda mushriklar allohga boshqa bud sanamlarni teng ko'rib Allohga qo'shib ularga ham ibodat qiladilar ularni xuddi allohni sevgandek sevdilar holbuki alloh subhanava taolo shunday bir zotki undan o'zga haq iloh yo'q sherigi o'xshashi va tengi yo'q buxoriy va muslim rivoyat qilgan hadisda abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhu bunday degan men rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ey rasululloh eng katta gunoh qaysi deb so'radim rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar olloh seni yaratgan bo'la turib unga o'zgani sherik qilishing alloh taoloning mo'minlarning ollohga bo'lgan muhabbati esa kuchliroqdir so'zidagi mo'minlar ollohga bo'lgan muhabbatlari ollohni yagona haq iloh deb bilishlari uni ulug'lashlari sababli ollohga biror narsani sherik qilmaydilar balki yolg'iz olloh taoloning o'ziga ibodat qiladilar va barcha ishlarida ungagina suyanadilar ibni kasir tavsiri mo'minlarning allohga bo'lgan muhabbat esa kuchliroqdir oyat haqida hofiz hakamiy bunday degan alloh taolo bizlarga xabar berib aytdiki mu'min bandalarining allohga muhabbatlari kuchli ekani sababi mo'minlar allohga muhabbatni da'vo qiladigan lekin allohdan o'zgalarni iloh but sanam va do'st tutib ularni ham Allohni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'radigan mushriklar kabi bo'lmaganlari muhabbatda allohga hech kimni sherik qilmaydiganlardir bandaning parvardigoriga bo'lgan muhabbati ushbularda ko'rinadi birinchisi havoi nafsiga gə xalof kelsada alloh yaxshi ko'rgan narsalarni birinchi galga qo'yish ikkinchisi havoi nafsi moyil bo'lsa ham robbi yomon ko'rgan narsalarni yomon ko'rish uchinchisi alloh va rasuli do'st tutganlarni do'st deb bilish dushman tutganlarni dushman deb qarash to'rtinchisi allohning rasuliga qadamma qadam ergashib yo'lini tutishdir ushbu belgilar muhabbatdagi shartlardir bu shartlardan birortasi topilmasa muhabbat bor deb tasavvur ham qilinmaydi alloh taolo dedi ey payg'ambar o'z nafs havosiga xuddi ollohga itoat qilgandek itoat qilgan kimsaga qarang siz uni iymonga qaytarish uchun unga himoyachi bo'lasizmi furqon surasi qirq uchinchi oyat alloh bilan birga boshqaga ham ibodat qilayotgan har qanday kimsa aslida o'z nafs havosining qulidir hofiz hakamiy maorijul qabul kitobida muhabbat belgilari alloh taolo o'zi ularni yaxshi ko'rgan va ular ham uni yaxshi ko'rgan bandalarning belgilari haqida qur'onda bunday degan ey mo'minlar sizlardan kim dinidan qaytsa alloh ulardan ko'ra yaxshiroq bo'lgan o'zi yaxshi ko'radigan va ular ham uni yaxshi ko'radigan mo'minlarga rahmli va kofirlarga qattiqqo'l bir qavmni keltiradi ular allohning dushmanlariga qarshi jihod qiladilar va alloh yo'lida hech kimning malomatidan qo'rqmaydilar moyda surasi 54 to'rtinchi oyat olloh Allah taolo oyatda mazkur bandalarning to'rtta belgilarini sanadi birinchisi mo'minlarga rahm shavqat va g'amxo'rlik ko'rsatish ikkinchisi kofirlarga qattiq qo'l va shavqatsiz bo'lish boshqa bir oyatda kelganidek ular kofirlarga qattiq qo'l va bir birlariga mehr shafqatlidirlar fath surasi yigirma to'qqizinchi oyat uchinchisi joni moli tili va qo'li bilan olloh yo'lida jihod qilish to'rtinchisi olloh yo'lida hech kimning malomatidan qo'rqmaslik chunki allohni yaxshi ko'rgan mo'minga malomat yetishi aniq hatto kulgi va mazharaga ham qolishi mumkin kim allohga ki muhabbat lazzatini totgan bo'lsa bu narsalarga e'tibor bermaydi birovning malomati va mazharalash ta'sirida haq yo'ldan qaytib ketmaydi haqda yuruvchilarning ozligidan o'kinmaydi halok bo'lguvchilarning ko'pligi bilan aldanib qolmaydi muhabbat nima mə? aziz birodarim muhabbatni ta'riflab bo'lmaydi muhabbatning haqiqatini uning ta'mini totib halovatini his qilgan rabbining yaqinligi bilan ko'ngli taskin topgan va qalbi poklangan insongina biladi olloh bandani yaxshi ko'rishga eltuvchi sabablar birinchisi qur'onni tafakkur bilan mazmun va mohiyatini anglab o'qish ikkinchisi farzlardan tashqari nafl ibodatlarni ko'paytirish orqali alloh taologa yaqinlashish uchinchisi har qanday holatda ham alloh taoloni qalb til va amal bilan yod etish 4 to'rtinchisi havoi nafs ustunlik qilgan damlarda alloh yaxshi ko'rgan narsalarni o'zi yaxshi ko'rgan narsalardan afzal deb bilish 5 beshinchisi allohning ism va sifatlarini qalb ko'zi bilan mushohada qilish ularning olamdagi inkohsini bilish va qalbning ma'rifat bo'stonida sayr etishi 6 oltinchisi allohning yaxshiliklari ehsonlari va oshkora yu yashirin ne'matlarni his qilish